Amerikada suiqasdan omon qolgan Donald Trump bugun o'z nomzodligini rasman e'lon qiladi. Kun tahlili bugun mana shu vaqtda. Salom, men Parvin Fayz. Turkiyadan boshpana olgan Junbish hizbi qo'mondonlari Afg'onistonga majburan yuboriladimi degan savolga kun tahlilidan keyin to'xtalib o'tamiz. Suiqasd hujumidan omon qolgan Donald Trump bugun Jumhuriyatchilar hizbining milliy qurultoyida ishtirok etish uchun Milwaukee shahriga yetib keldi. U 3 oydan keyin rejalangan Amerika jumhurraislik saylovi nomzodi sifatida rasman tasdiqlanishi kutilmoqda. Avvaldan rejalangan safarga chiqqan Donald Trump suiqasd uyushtirganlar uning ish jadvalini o'zgartira olmasliklarini aytdi. Shanba kuni Pensilvaniyada bo'lib o'tgan saylovoldi kampaniya yig'ilishida Donald Trump yaqin atrofdagi binolardan birining ustidan o'qqa tutilgandi. Yig'ilish xavfsizligi uchun javobgar maxfiy xizmat mas'ullariga ko'ra, tim a'zolari tadbir xavfsizligiga ishonchlari komil bo'lib, u yerda borishga tayyor edi. Shimoliy Amerikadagi xabarnigorimiz Numio Iqbol guzorishi. Hayotiga tajovuzdan bir kun ham o'tmay Donald Trump ish faoliyatini davom ettirishga kirishgan. U Milwaukee shahriga kelgan. Bu hafta oxirida bu shaharda u Jumhuriyatchilar hizbi tomonidan jamhur raislikka nomzod sifatida tasdiqlanishi kutilmoqda. Uning qonga bulg'angan isyonkor tasvirlari hanuzgacha noaniq bo'lgan saylov jarayoni natijasiga aniqlik kiritgan ko'rinadi. Jumhur rais Biden amerikaliklarni zo'ravonlik bilan emas, balki ovoz berish orqali o'z tanlovini ifodalashga chaqirdi. Hozirda uning jamhur raislikka nomzodini ilgari surish qobiliyati kuzatuv ostida qolgan. Biz bu kabi zo'ravonliklarga yo'l qo'ymaymiz. Mamlakatda siyosiy bahslar qizigan. Bu bahslarning haroratini pasaytirish vaqti keldi. Bunga hammamiz mas'ulimiz. Ha, biz kuchli kelishmovchiliklarni his qildik. Bu saylovning natijasi nihoyatda muhim. As we pray, I want to thank God for protecting President Trump and sparing his life. Mahalliy yig'ilishda sobiq jamhur rais uchun duolar qilinib, payg'omlar bitildi. Bu yerda Donald Trampning o'nlab tarafdorlari yig'ilgan. Mardum unga nisbatan sodir bo'lgan qurolli hujumdan shokka tushgan. Mana qarang, biz nima qilamiz? Har gal biror narsa yuz bersa, ko'proq pul yig'iladi. Men qahramon rahbarimizning terrorchilik qarshisida turib, jarohatlanganiga qaramay, kurashinglar, kurashinglar deganiga guvoh bo'ldim. Ayni paytda millatimiz uchun har qachongidan ham ko'proq kurashishimiz lozim. Haligacha hujumchi nima maqsadida otgani aniq emas. Pensilvaniyalik 20 yoshli Thomas Crooks o'lgan. Namoyishda 50 yoshli Corey Camperatori oilasini saqlab qolish maqsadida o'z tanasi bilan ularni to'sgan payti halok bo'lgan. Jamhur rais Biden sodir bo'lgan voqea yuzasidan mustaqil tergov o'tkazilishini aytgan. Bugun Jumhuriyatchilar milliy yig'ilishi boshlanarkan, endi Amerikaning siyosiy raqiblari butunlay boshqacha jumhur raislik saylovlariga moslashishlari lozim bo'ladi. FBI Donald Trampni o'ldirishga uringan qurolli shaxs kimligini oshkor qildi. U 20 yoshli Thomas Matthew Crocker. Kuchli xavfsizlik choralariga qaramay, hujumchi kampaniya joyiga qanday kirishga muvaffaq bo'lgani haqida savollar paydo bo'lmoqda. Rasmiyaning aytishicha, hozircha hujum sababi aniqlanmagan. Voqea joyida otib o'ldirilgan hujumchi jumhuriyatchi bo'lgan. FBI uning ijtimoiy tarmoqdagi safasida hech qanday tahdidli yozuvni topmagani va ruhiy salomatlik bilan bog'liq muammolari bo'lmaganini aytib. BBC xavfsizlik bo'yicha xabarnigori Frank Gardner. Albatta bu borada mavhum qolayotgan juda ko'p savollar bor. Shunday qilib FBI tergovini boshqaradi. Bu tergov nafaqat FBI, balki birinchi navbatda maxfiy xizmat va ichki xavfsizlik idorasini ham o'z ichiga oladi. Lekin birinchi navbatda so'nggi hodisa uchun maxfiy xizmat asosan savol ostiga olinmoqda. Maxfiy xizmat katta budjetga ega. Ularda yashirinch va uniformda bo'lgan 7000 dan ortiq xodim bor. Ular qurol-yaroq bilan ta'minlangan. Siz ularning ba'zi
ba'zilari sobiq jamhur rais atrofida to'planganini ko'rdingiz. Xo'sh, bu xato qanday sodir bo'ldi? Katta qurol bilan qurollangan bu yigit qanday qilib sobiq jamhur raisning 130 metrligigacha yaqinlashishga qodir bo'ldi degan savollar tug'ilmoqda. Bu voqeani siyosiylashtirish xavfi juda katta. Amerika tarixidagi eng muhim raqobat deb hisoblangan saylovlarga 4 oy qolgan. Amerika keskin bo'lingan. Shuning uchun bu voqeani siyosiylashtirish xavfi bor. Ba'zi odamlar turli xil fitna nazariyalari bilan ham chiqishlari mumkin. Shuning uchun tergov bu savollarga javoblarni topishi juda muhim. Bu yigit kim edi? Uning maqsadi nima edi? Unga hech kim yordam berganmi? Nima undagan va nega bu ish to'xtatilmagan degan savollarga javob topish kerak bo'ladi. Bugungi kun tahlilimiz Amerika jumhur raisiga qarshi qurolli hujum haqida edi. Biz bilan birga qoling.